to'rtinchi D formatida ko'plar ongsiz ravishda o'tgan. Nu, ongli ravishda o'tgan har bir ruh o'zini ishlashi davomida o'zini ongli ravishda har xil praktikalar juda ham bir ko'p berilyapti hozirda. Aynan o'zini aynan o'zi davolashni boshlaydi. I biz buni уже allaqachon yangi men dasturida amalga oshirib kelmoqdamiz. Kim bilsa, biz buni o'tgan yildan beri bu loyihani olib boryapmiz. To'g'ri, biz sizlarga o'zingizni o'zingiz davolay olishingiz, o'zingizni o'zingiz qanday qilib chiqara olishingizda просто biz bu loyihamizni aynan yangi men yoki yangilanish deb nomlagan edik-da, aslida kompleksni bir butunlik holatida o'zingizni yangi qaralaringizni ochish uchun ochish bilan birga ham juda ham bir chuqur ish olib borilgan, buni hamma biladi. Qatnashganlar biladi. Da, i aynan shu jarayonda juda ham bir ko'p holatlarda, praktikalar, amaliyotlar desam, siz o'zingizni o'zingiz ongli ravishda yordam bergan holatda уже o'zingizni o'zingiz sifat darajasiga olib chiqa olasiz. Sizda уже bo'lmaydi qanaqangi bir kirib ketish, juda ham bir chuqur holatlar, потому что siz ongli ravishda yondashasiz, in na moment hal qilasiz. Joyda hal qilasiz. Qanaqa qilib hal qilish yo'llari juda ham bir cheksiz. Bularni biz o'tgan yildan mas darajada vot efirga chiqish joyidan boshlab turli xil instrumentlar bilan-da, hattoki oddiy bir raqamlar bilan ham-da, hattoki oddiy bir ma'lum bir kodlarni tuzish orqali-da, i dalishi bo'lishi turli xil bir amaliyotlar orqali-da, hozirgi kunda energiyalar orqali-da bularni hammasini sizlarga ko'rsatib kelmoqdamiz. Bizning asosiy akademiyamizning maqsadi ham shundan iborat, sizlarga ko'rsatib berish.